Uf, poytaxt katta bo'lsa, endi otamni qayerdan izlaymiz? Otangni buyur yeb ketarmidi? Topiladi, ko'rasan. Sabohat so'radi. Qaysi avtobusga minuvdilaring, ena? Yashil avtobusga. Lekin burnog'i safar domlaringni yonida to'xtab edi. Endi 3-ta ko'cha narida tushirib ketdi. O'zim ham adashib qolib zo'rg'a topdim, kelin. Qo'llarida telefon bormi? Chol odam telefonni tushunadimi? Menimcha u avtobusda uxlab qolgan ov. Uyda ham kari seriali boshlangandan uxlab qolardi. Keyin tugaganda uyg'onardi. Nima bo'ldi aytib ber deb boshimni qotirib nervimga tegardi. Panja oshxonaga o'tdi. So'ng tomoq qirib xotinini chaqirgan bo'ldi. Sabohat dik ketib o'rnidan turdi-da erining oldiga shoshildi. Nima qilamiz? Dedi asabiylashib Panja. Shaharda bularga balo bormi-da? Pensiyasini olib, indamay o'tirmaydimi? Sabohat ko'rsatkich barmog'ini labiga bosdi. Hoy, sekinroq, enangiz eshitib qoladi. Bu otam telefon raqamimizni bilmasa kerak-a? Sabohat bosh chayqadi. So'radim, enam ming marta aytibdi. Oxirigacha aytguncha boshidagi raqamlar esidan chiqib ketaveribdi. Enam qog'ozga ham yozib beribdi. Qaynotangiz kessak topolmay ishlatib yuborgan deydi. Men militsiyaga ketdim, Sanobar. To'xta, otamning familiyasi nima edi? Sabohat yelka qisdi. Panja o'shqirib berdi. Bir baloni bilmaysan. Bor enamdan so'ra. Norchuchuk momo ham bir baloni bilmasgan. Shu yoshga kirib, otangizni familiyasiga ishim tushgani yo'q, degan ovozi keldi uning. Muncha xavotirlanasizlar? Topiladi shu chol. Yo'qolsa, shu paytgacha tuzik quruq yo'qolardi-da. Undan ko'ra bog'chadan nabiralarimni olib kelinglar. Ularga qurt olib kelganman. Oshxonada u yoqdan bu yoqqa yurayotgan Panji bu gapdan yanada jig'ibiron bo'ldi. Enam nega o'ylamaydi? Dedi xunob bo'lib. Ko'ngil dushmanda darrov noxush o'y ichini tirmalab o'tdi Panjining. Shoshma, enam otamni atayin adashtirib yuborgan bo'lsa-ya? Kech tushib borar, Panji esa militsiya bo'linmasiga nima deb murojaat qilishni o'ylab bosh qotgan edi. Bu orada Sabohat bog'chaga borib, ikki o'g'lini ham olib keldi. Dada, bobom yo'qoyib qopdi-yami? Deb so'radi Fazliddin ko'zlarini katta-katta ochib. Tattayay ham yo'qoyadimi? Panji bu gapdan battar asabiylashib, onasi o'tirgan xonaga kirdi. Ena, avtobusdan tushgan bekatingiz qaysi tomonda edi? Marojniy sotadigan ostanovka edi. Bir shir yalang'och o'ris ayol abcharka kuchugi bilan turib edi. Sen ham kallamni qotirding-da. Topiladi shu otang dedim-ku. Uch ko'cha narida dedingizmi? Bu atrofda bekat ko'p. Qayerdan topamiz endi? Ayting-da tuzuk. Bo'ldi. Jag'imni og'ritib yubording. Tumtaydi kampir. Otang kerak bo'lsa o'zing top. Mayor Zayniddinov Juma otaning uzundan uzoq gapini erinmay eshitdi. So'ng Murodovga o'xshab boshini emas, iyagini qashladi. Shu asnoda Juma otaga tikilib turdi. Bu yerda o'ylab o'tirgandan foyda yo'q. Kampirimni topish kerak, dedi Juma ota chiday olmay. Zayniddinov diqqat bo'ldi. Poytaxtda qancha odam yashashini bilasizmi ota? Yana qancha odam kirib chiqadi? Mening kampirim hammasidan ajralib turadi, Zayniddinov o'g'lim. Kampiringiz allaqachon o'g'lingizni uyda bo'lsa kerak. Kim dedingiz? Panjimi? O'zi izlab qolar, a? Qaysi tumanda yashaydi? Toshkentda dedim-ku. Qaysi tumanida? Chilonzormi, Sebzormi, Mirobodmi? Sen ham rosa ezma ekansan-da, so'rayverasan. Sariq domda yashaydi dedim-ku. Podyezdini ko'kka bo'yab qo'ygan. 3-etajda lampochkasi kuygan edi.
hozir almashtirganmi yo'qmi bilmayman. Otaxon, nega jahl qilasiz? O'g'lingiz ishlaydigan joyni aniq bilmasangiz, uy keliningizning nomiga olingan ekan. O'g'lim pasportini almashtirib edi dedingiz. Keliningizning otini so'rasam, o'rtancha kelin desangiz. Ha, men kelinning otini boshimga uramanmi? O'rtancha kelinni o'rtancha deydida. Sen menga kampirimni topib ber, o'g'limni o'zi topib olaveradi. Qanday topib beraman? Tuzilishini aytingda bunday. Foto robotini qilib zapros yuboramiz. Robotga yuborasanmi? Otaxon, iltimos, bir zum jim o'tiring, xalaqit bermang. Zayniddinov shunday deb, yon tomondagi turna qator telefonlardan birining go'shagini ko'tardi. Alo, navbatchi qo'ldoshov, eshityapsanmi? Hamma hududlarga xabar yubor. 70 yoshli kampir qishloqdan kelib yo'qolib qolgan. Norchuchuk moma degin. Familiyasini qayerdan bilaman? Ha, sen yetkazaver. Bor ma'lumot shu. Aytganday qo'ldoshov, shahar transport boshqarmasiga ham